Mamlakatimizda yoshlarning ish bilan bandligini ta'minlash, sog'lom turmush tarziga faol jalb qilish, bo'sh vaqtlarni mazmunli o'tkazish davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biridir. Bu borada Mudofaa vazirligida ham tizimli ishlar yo'lga qo'yilgan. Xususan, Chirchiq oliy tank qo'mondonlik muhandislik bilim yurtida vatanning sodiq yoshlari o'quv yig'ini tashkil etildi. Dastlab bilim yurtida harbiycha liboslar kiygan yoshlar bilan turli mavzularda interaktiv seminar treninglar tashkil etildi. Xususan, virtual makondagi kiber tahdidlarning yoshlar ongiga ta'siri va salbiy oqibatlari, o'zbek xalqi shonli tarixidagi buyuk vatandoshlarimizning ibratli hayoti va yoshlar tarbiyasidagi ahamiyati, dunyoviy va diniy davlat tushunchasi, radikallashuvning salbiy oqibatlari kabi mavzularda mutaxassislar tomonidan savol-javoblarga boy qizg'in davra suhbati o'tkazildi. Amir Temur loy jangida kim bilan to'qnashganingiz? Yo'q, qaynukasi bilan birga ularga qarshi jang qilgan. To'g'ri aytyapsiz. Kim o'sha boy jangidan keyin konflikt bo'lib qolgan? Harbiy prokuratura xodimlari bilan o'tkazilgan ochiq davra suhbatida og'ir toifadagi yoshlar o'zlarini qiziqtirgan ko'plab savollarga javob oldi va kerakli xulosalar chiqardi. Muhtaram prezidentimiz Qurolli kuchlar bosh qo'mondoni tomonidan joriy yilning 12 yanvar kuni xavfsizlik kengashining kengaytirilgan yig'ilishida Qurolli kuchlar kuch tuzilmalari bevosita respublikamizdagi yoshlar bilan ishlash bo'yicha alohida vazifalar yuklatildi. Shundan kelib chiqqan holda bugun bilim yurtimizda Chirchiq shahrida istiqomat qilayotgan yoshlar bilan o'quv yig'ini o'tkazilmoqda. Bu kabi tadbirlardan ko'zlangan maqsad sog'lom turmush tarziga qaytarish, ularni ongida vatanparvarlik tug'ilishini shakllantirish, yoshlarimizni mana shu kasbga yo'naltirishdan iborat. Yig'in davomida kursantlarga yaratilgan shart-sharoitlar o'quv moddiy baza bilan ham tanishtirildi. To'g'risini aytsam, ancha hayajon bosyapti hozir, chunki bunaqa joyga har doim kelmaganman men. Va mana hozir biz ochish jarayonida emas, amaliy mashg'ulotdamiz. Darslar ham juda ham zo'r bo'lyapti. Ustozlar xushmuomalali va ingizam juda ham qiziqtira oldi. Kun mobaynida bilim yurtida tashkil etilgan barcha amaliy mashg'ulotlar, jangovar qurollar bilan yaqindan tanishuv, ayniqsa askarcha tushlik yoshlarda unutilmas yorqin taassurotlar qoldirdi.